Ya assalomu alaykum akalarimiz, qalaysizlar, zo'rmisizlar, charchamasdan yaxshi yuribsizlar. Xo'p akalar, mana 2019 yil ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Akalar, bu fursatdan foydalanib hammalaringizni mana shu kirib kelayotgan yangi 2020 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Qanaqa izgu shariy niyat qilgan bo'lsalaringiz, hammasiga mana shu 2019 yilda yetmagan orzularingiz bo'lsa, mana shu 2020 yilda yetishlaringizga tilakdoshman akalar. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, moshin bozorimiz ham ancha nihoyalab qoldi. Endi shuning uchun mana shu sizlarga sotilgan, qaytgan moshin narxlarini ko'rsatmoqchiman. Agar akalar to'g'risini aytaveringlar, bu ba'zi bir akalarimiz aytyapti, Bektoshjon, sotilgan, qaytgan moshin narxlarini qilishing shart emas. O'zi har bitta mashinani to'xtatib nima qilishing bizga yoqmayapti, har bittasiga salom berishingacha yoqmayapti, yana ba'zilar aytyapti, boshliq deb gapirishing yoqmayapti deb aytyapti. Endi avvalambor ularga ham e'tibor uchun rahmat deymiz. Agar akalar mana bitta narsa aniqlashtirib olaylik, menga yordam beringlar. Kimda kim o'sha sotilgan, qaytgan mashinaning narxlari yoqmagan bo'lsa, ukajon, yoqmadi, qaytib chiqarmadinglar. Agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha sotilgan mashina narxlarini kimdir bilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, Bektosh omad, gaz qo'ysalar, yomasa ukajon bosur, yomasa endi kimdir shivada gapiradi, kimdir adabiy tilda gapiradi, kimdir boshliq deb gapiradi, hamma har xil. Hammani o'zining fishkasi bor-ku, to'g'rimi? Nima qilib bo'lsa ham, yo like bilanmi, yo dislike bilanmi bildirsanglar, shunga qarab men sonni aniqlashtiraman va shunga qarab bitta qaror chiqaramiz. Yo, bu safar bu 2019-yilda oxirgi video rolligim bo'ladi. 2020-yildan boshlab xuddi mana shu bergan kommentariyalaringiz, bergan ovozlaringizga qarab men ajratib olaman. Yo, sotilgan mashina narxlarini chiqarishga qaror qilaman yoki chiqarmaslikka. Xo'p akalar, rahmat. Agar video rolik yoqqan bo'lsa, bitta laykni ayamaysizlar, kommentariyada izohlaringizni kutib qolamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Aka, sotilgan, qaytgan mashinalarni video qilyapmiz. 1 minut aka. Assalomu alaykum. Yo'q, yo'q, chek kerak emas. Yaxshimisizlar? Aka, sotildimi yo'qmi? Qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi? Qancha ketdi? Qanchadan? 15 yil necha? 90-chi yil 15 milliondan qaytdi. Gap yo'q. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 5000 yil necha? 13. Mayli aka, rahmat. Yangi yilda yaxshi o'tkazinglar, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, amak sotildimi? Yo'q, yo'q. Qaytdimi? Qanchadan? 3,5 dan qaytdi. Sog' bo'ling, charchamang. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 22 million ketdi. Yil necha? 89. Gap yo'q aka, sog' bo'ling. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. Ana Damas sotilibdimi yo'q? 1 minut akajon. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Kelayotgan bayramlar bilan. Aka, sotildimi bu? Qaytdim aka. Qanchadan qaytyapti? 31 dan. Yil necha? 97-chi yil. Gap yo'q aka. Bozor qanday? Narx-navo? Mayli akalar, bayramlar yaxshi o'tkazinglar. Sog' bo'ling. Xo'p, bop. 97-chi yil 31 milliondan qaytyapti ekan mana. Qani bobodan so'rab ko'ramiz. 1 minut bobojon. Assalomu alaykum. Bobo, sotildimi bu? Assalomu alaykum. Qancha ketdi? 23 million. 23 million. Yil necha? 2004. Gap yo'q. Bayramlar yaxshi o'tkazinglar, sog' bo'linglar. 2004-yil 23 million. 1 minut aka. 1 minut. Assalomu alaykum. Derazani tushiring aka, yaxshimisiz? Derazani tushiring. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Charchamayapsiz? Sotildimi bu? Qancha ketdi aka? Aytaveradi o'zini, hayr. Qancha? 4,5. Yil necha? 2009. Rahmat, sog' bo'ling. Bayramlar yaxshi o'tkazinglar. Gap yo'q. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sotildimi bu? U YouTube blogger. Sotilgan, qaytgan mashinalar Lazbegos kanal. Sotildi. Qancha ketdi? 11400. 11400. Yil necha? 16. Rahmat, sog' bo'ling. Bayramlar yaxshi o'tkazinglar. Gentler avtomobil mana. 1 minut aka. Assalomu alaykum akajon, yaxshimisiz? Sotildimi bu? Sotilmadi. Qanchadan qaytdi aka? 14,5. Yil necha? 87. Rahmat aka, sog' bo'ling. Bayramlar yaxshi o'tkazinglar. 87-chi yil 14,5. 1 minut aka. Assalomu alaykum. Derazani tushiring. Ketdi bu. Mana. Yo'q, YouTube. 1 minut aka. Assalomu alaykum. Derazani tushiring aka. Yaxshimisiz, zo'rmisiz aka? Sotildimi bu? Sotildimi? Qancha ketdi aka? 5000 ketdi.
5000 ketdi. Yil necha? 8. Rahmat aka, sog' bo'linglar. Bayramni yaxshi o'tkazinglar, gap yo'q. YouTube ga, YouTube ga. 1 minut aka. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qaytdi. Qanchadan? 17. Yil necha? 80. Rahmat, sog' bo'ling aka. Bayramni yaxshi o'tkazinglar, gap yo'q. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qaytdi. Qanchadan aka? 9000. Rahmat, sog' bo'ling, charchamang. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Yo'q, sotilmayapti. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Sotildim aka, qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 6. Yil necha? 2008. Rahmat aka, sog' bo'ling, charchamang. Qani akadan so'raymiz. Assalomu alaykum, boshliq sotildimi bu? Qaytdimi? Qanchadan? Hali aytmadilar. Aka 1 minut. Ko'rmadi ham bizani. 1 minut aka. Assalomu alaykum, akajon sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 2.5. 2.5. Yil necha? 98. Rahmat aka, sog' bo'ling. Bayramni yaxshi o'tkazdinglar. 2.5000. 2.5000 98 yili. Ha, mana akamiz o'zi telechka sotib olibdilar, to'g'rimi? Telechkamiz bu. Qancha oldingiz aka buni? 150 mingga oldim, 150 mingga olibsiz. Gap yo'q aka, yaxshi kunlarga ishlating, bayramlar yaxshi o'tkazinglar, sog' bo'ling. 1 minut aka. Assalomu alaykum, boshliq yaxshimisiz? Sotildimi bu? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? Sotmadi, savdo yo'q. Ha, sotilmas, savdo yo'q. Yil necha buni? 76. Rahmat, sog' bo'linglar, gap yo'q. Bir minut aka. Assalomu alaykum, akalar sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 20 million. Yil necha? 98. Rahmat, sog' bo'ling, gap yo'q. Assalomu alaykum, akajon sotildimi bu? Qaytdi. Qanchadan qaytdi aka? Qancha qildi bozor? 6700. Yil necha? 13. Gap yo'q, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, aka sotildimi bu? Yo'q, sotilmadi. Aka, yili necha buni? Yo'q, bu mashina ko'rishga olib keldim. Mashina ko'rishga? Ha. Mashina ko'rsatishga ham ko'rishga? O'zim ko'rishga, yana qo'yib olsin. Mayli, akajon, sog' bo'ling, charchang. Bayramni yaxshi o'tkazinglar, gap yo'q. Mana Jizzaxdan kelibdilar akamiz. 999 25 qoldilar. Assalomu alaykum, aka sotildimi? Ha. Qancha ketdi aka? 6000, gap yo'q, charchamang, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, akajon sotildimi bu? Yo'q. Qaytdim aka, qanchadan qaytdi? 4200 dan. Yil necha? 83. Yil. Rahmat, sog' bo'linglar, gap yo'q. Assalomu alaykum, aka sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 6000. 6000 ketdi, gap yo'q. 2012 yil toza. Rahmat, sog' bo'linglar, bayramlar yaxshi o'tkazdinglar, gap yo'q. Assalomu alaykum, akalar yaxshimisizlar? Sotildimi bu? Yo'q. Qaytdim aka, qanchadan qaytdi? Ha, tomosha qilib yurishmi? Ha, gap yo'q, sog' bo'lingizlar, mayli. Assalomu alaykum, aka, Damas sotildimi? Sotildi. Qancha ketdi? Ha, qaytdimi? Qaytyapti. Qanchadan qaytdi aka? 6800. 6800 dan qaytdi. Yili necha? 2015. Probek qanday aka? 2800 bergan. Telefon raqami ayting. 90lik kod bilan 283 6650. Akalar, rahmat, sog' bo'linglar, bayramlar yaxshi o'tkazasizlar, charchamanglar. Assalomu alaykum, akajon sotildimi bu? Qanchadan qaytdi aka? 5.5. 5.5 dan qaytdi. Yil necha? 2015. Rahmat aka, sog' bo'ling, charchamang. Assalomu alaykum, akalar sotildimi? Ha, prosta taksi, gap yo'q. Assalomu alaykum, akajon sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 8300. Yil necha? 19. Rahmat akalar, sog' bo'linglar, gap yo'q. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Aka, biz YouTube'ga sotilgan, qaytgan mashina narxlarini joylashtiramiz. Xudo xolasa chorshanba kuni ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi, chiroyli qilib. Assalomu alaykum, aka, Nexus sotildimi? Qaytdim aka, qanchadan qaytdi? 5300. Yil necha? 13. Gap yo'q aka, rahmat, sog' bo'ling. Bir minut aka. Assalomu alaykum, aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Hayday, hayday.
Aka, kamera bu bloggerlik YouTube'ga. YouTube'ga chiqasiz, YouTube'ga. Lazlegus kanal aka. Sotildi qaytdi videorolarga chiqar aka. Hamma iskarda olib yuradi-ku, bilasizmi? Mashinaning narxi qancha, probega qancha deb olib yuradi-ku. Bizda mana bunoqasi ham bo'ldi. Chiqayotgan mashinaning narxi qanchaga ketganini aniqlashtirish. Lazbigus kanalda chiqasiz, aka ko'ring. Sotildimi aka bu? Qancha ketdi aka? 8000, yil nechi? 2015. Rahmat aka, sog' bo'ling. Qani Lasetti'den so'raymiz. Aka, Lasetti'den sotdikmi? Qancha ketdi aka? 6800. Yil nechi? 10. Aka, gap yo'q, yaxshi ko'rlagami deylar. Assalomu alaykum, aka, sotdikmi buni? Qancha qaytdi aka? 15. Gap yo'q, charchamang. Akajon sotildimi bu? Yo, sotilmadi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 25. 25. Yil nechi? 89. Gap yo'q aka. Bayramda yaxshi o'tdingiz. Ha. Assalomu alaykum. Sotdikmi buni aka? Qanchadan qaytdi aka? Yo, o'zimning mashinam. Ha, o'zingizniki. Prosta aylanib yuribsizmi? Narxi nima qanday? Yo'q. Ha, gap yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Charchamang. Xo'p. YouTube aka. Ha, YouTube'dan oldingizmi? Xo'p, assalomu alaykum. Aka, sotildimi? Ha, sotildimi video aka. Oldimmi? Qancha ketdi aka bu? 7200. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Akalar, sotildimi bu? Shohruxxonga ovoz beraman. Shohruxxonga ovoz berasiz. Gap yo'q, qancha ketdi aka? 13. Gap yo'q aka, charchamanglar. Rahmat. 1 minut. Assalomu alaykum, sotildimi bu? Yo'q. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 6800. Yil nechi? 12. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, amak, sotildimi? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum, amak, sotildimi bu? Yo'q. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi amak? Ha, bo'ldi, 3 dedi, bermabdi mana. Nexia 1. Berib yuborish kerak edi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Zo'rmisiz? Bozor charchatmadimi? Yo'q, yo'q. Qancha ketdi bu? Yo, sotilgan yo'q. Qaytyapti. Qanchadan qaytdi amak? 4dan. 4dan. Yil nechi? 2005. 2005. Rahmat amak. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Moskva ko'rsam, Moskva. Bo'ldi, Moskva ko'radi mana, Moskva. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Sotilgan yo'q, qaytdi. Qaytyapti. Aka, qanchadan qaytdi? Haydab, haydab. 5600. Yil nechi aka? 16. Aka, rahmat, sog' bo'ling, charchamang. Mana Matiz aka, Matiz sotdikmi? Qanchadan qaytdi aka? 3200. Yil nechi? 9. Rahmat aka, charchamang. Aka, toychoqni sotdingizmi? Qanchadan qaytdi aka? 15. Yil nechi? 92 mi? Gap yo'q aka, charchamanglar. Ana soqolchani ham urgan o'tdim, o'zi eshitmasdan. Aka, sotildimi bu? Qaytdim aka, qanchadan qaytdi? Qancha? 3300. Yil nechi aka? Rahmat aka, sog' bo'linglar. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. 2010-yil. Aka, derazasi tushmagan ekan aka. Assalomu alaykum. Nexia 3 ni sotdikmi aka? Qancha ketdi aka? 7800. 7800. Yil nechi? 18. 18 aka, rahmat. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? Bozor kirgizmasdan aylanib yuribsizlar. Narxi nima qanday? Yaxshi. Gap yo'q. Yo'q, yo'q, sotilmayotgan bu. Aka, assalomu alaykum, sotildimi bu? 6000. 6000 dollar. Gap yo'q. Yil nechi? 2015. 2015 aka, yaxshi kunlaganingizlar, sog' bo'ling, charchamang. Assalomu alaykum, akalar, sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 6600. Yil nechi? Lux Concern 2015. Gap yo'q aka, sog' bo'ling, charchamang. Aka, 1 minut. Assalomu alaykum, aka, sotildimi bu? Qanchadan qaytdi aka? Kayfiyatni ko'taraylik. Yil nechi aka? Yangi yil ko'p yo'qi. Gap yo'q, charchamang. Sotiladimi bu? Sotiladimi bu? Assalomu alaykum, aka, qancha sotamiz? Bozorga endi kelyapti. Qaysiz aytay, men sotaman aka. 3800 savdosi bor. 3800, Matiz biz. Gap yo'q aka. Yil nechi dedingiz? 10. 10. Rahmat aka, sog' bo'ling, charchamang. Qani Jiguli, yaxshisi ekan, sotilibdimi, qaytibdimi so'raymiz. Aka, 1 minut. Assalomu alaykum, aka, sotildimi bu? Qaytdim aka. Qanchadan qaytyapti? 5000dan?
27'den kaç çıktı? Yine ne etti? 85? Gel yok, 87, gel yok, sağ olayım. Damaz kontrolü mü? Boşluk. Kaçtı mı? Kançadan kaçtı? 65'ten. 65'ten, yine ne etti? 18. Rahmat, sağ olayım. Bayramla yakışık tutkazıyla ki. Peki yıl ne etti bunu? 2009. 2009 yıl bana kapti bu haftan bile. Metan kuyulgen eken. Olmuş bir iştahlı gaz balonu iki de kuyulgen. Kurtun çipakalı en yasıdan. Hop yaksı. Bana şinalar yakışı kolotta ki kras kepetini asıkan ne bunu? Hatta kirlası da var. Kaçı tam ona ki? Bana şu, bana şu. Bana şu yürüyen. Bana şu kras kepetini. Bana şu kirlası da. Ozrok kras kepetini bırakın. Hoca önce havası çıkalat. Gel yok. Pravikler kan ne ki? 135.000 tane pravik. Ben salonlardan kurstam istedim. Tanerovka dokümetler var ha? Tanerovka dokümetler bilen bol. Bana avtomat karovka. Tak. Oyun narsalar ama zavod çıkıyor. Hop yaxşı. Bu narxın qancha deyapsiz aka? Bunu taqalgan 11.000 bo'lsa beraman. Taqalgani 11.000 bo'lsa berasiz. Mana ikkita. Moshina shahardi, moshina Samarqand shahardi degan. Gap yo'q, Samarqand shahardi moshinasi. Chotki krutoy minilgan moshinda bo'lib, to'g'rimi? Eshitmaydi, bu mezigar pult, miyaxki balonlar qo'yilgan. Bo'ldi aka, mezigar pult, miyaxki balonlari bilan. Faqat meni ish kerak, gazini bosib, ha? Bo'ldi aka. Telefon raqami ayting. 98lik. 98 kod bilan 210 0906. 0906 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz, masalan. Kaptiva olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bu aka variantga ham beramiz, ha? Beramiz, ha. Bo'ldi, variantga ham beramiz. Qani Tikodan so'raymiz, sotilibdimi, qaytibdimi? Aka, 1 minut. Kerak emasmi? Gap yo'q aka, charchamanglar. 1 minut aka. 1 minut. Kayfiyat yo'q, znach sotilmaganda jigaring nima desin? Gap yo'q deymiz, tamam. Boshqa gap yo'q bular. Aka, 1 minut. Assalomu alaykum, akajon, sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 86. Rahmat aka, sog' bo'ling. Mana bor ekan-ku. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi bu? Qancha ketdi aka, matiz? 3000. Yili necha aka? 2005. 2005. Kraska, probek. Probeki 1000. Bo'ldi, bo'ldi aka. Rahmat, sog' bo'linglar. Bayramni yaxshi o'tkazinglar, gap yo'q aka. Assalomu alaykum. Aka, sotildimi bu? Bu sotilgan, kelinchi va taksi. Ha, siz taksimisiz? Ha, ha. Bo'pti aka, bayramni yaxshi o'tkazing, charchamang aka. Mana hozir parkdan so'raymiz, sotilibdimi, qaytdimi. Aka endi telefonda gaplashyapti ekan. Assalomu alaykum, akajon, sotildimi bu? Qancha qaytdi? 5 dan qaytibdi. Gap yo'q aka, charchamang. Assalomu alaykum, akalar, sotildimi? Qaytdim aka, yo prosta aylanib yuribsizlar. Gap yo'q aka, charchamanglar, gap yo'q. Aka, sotildimi bu? Bularga aytadigan har doim o'sha gap. Gap yo'q deymiz. Bu kamera aka. Nimaga shunday qilding? Bu Lazbi Goose kanaliga chiqasiz aka. Ko'ring, YouTube. Sayt sherik bo'ldi, beraver deyapti. Qani, hozir park kelyapti, so'raymiz, sotilibdimi, qaytibdimi? Sotilgan bo'lsa qanchaga ketibdi, kirgan joyi qancha bo'libdi? 1 minut. Assalomu alaykum, boshliq, sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 4800. 4800. Yili necha? 13. 13. Aka, gap yo'q, charchamanglar, bayramni yaxshi o'tkazinglar. Ha? Nomerlarni chiroqli. Yo'q, mana bu chiqadigan mashinalar bor-ku, o'shalar sotilgan, qaytganini aniqlashtirib, sotilgan bo'lsa narxi qancha ketyapti? Qaytgan bo'lsa qanchadan qaytdi? Sog' bo'linglar, Lazbegus kanalimiz. Ko'rasizlar o'zlaringizni. Tamam, bosing. Shunday aka. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qaytyapti. Qanchadan aka? 24.5 qildimi bozor? Bermadingiz. Yili necha aka? Shlag bavni o'chib qo'ysizlar, shular loydan chiqyapmiz. Loy bilan hamma joy. Bo'ldi aka, aytamiz. Shlag bavni. Bu bilan yo'l, chang, hamma joy turpoq bilan. Aha. Pul olishni biladi bular faqat. Bo'ldi. Mana loydan chiqaryapti bizlar. Balonlarda loy shunday. Mana aka, balonlar loy ekan, shlag bavni ochib qo'yishlari so'raymiz bo'ldi. Hamma joyga shlag bavni qo'ygan, hech qaysini ochmaydi bular. Tangani olishni biladi bular faqat. Bo'ldi akajon. Bo'pti. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Yo'q. Qanchadan qaytdi aka? Sotganim yo'q. Ha, sotganlari yo'q ekan aka. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Sotildimi?
Yok hayır. Kaçadan kaçtın amak? 700'den. 700'den kaçtın. Yılın etse? 3 ak. Kanaka 700. 7000 mi? 700 mü? 7700. Ha 7700. Sağ olayın çarçamayın. Korkutadı ki aka. Selamun aleyküm. Aka satıldı mı? Yok. Kaçadan kaçtın aka? 5300'den. Yılın etse bunu? Akalar sağ bo'linglar, charchamanglar. 2009-yil. So'rashga ham qo'rqa odam. Assalomu alaykum, aka, sotildimi? Qancha ketdik, aka? Qaytdim, aka, qancha qaytdi? Qay to'xtaysa bir. 3800'dan qaytdi. Yili necha, aka? 87. Aha, bu sotamiz-a. Telefon raqami ayting. 90lik. 477. 77. 66 aka sog' bo'linglar, bayramni yaxshi o'tkazinglar. Mana olmoqchi bo'lsanglar, mana sizlarga moshin. Shu. Aka sotildimi? Qaytibdi. Bobo sotdikmi buni? Qaytibdi. Aka sotildimi bu? Qaytibdi. Sotildimi? Qaytgan. Sotildimi aka? Qancha ketdi aka? To'xtaymi bitta. Mana tonirovka damas. Qancha ketdi aka? Qancha ketdi? 8. 8. Yili nechi? 18. 18. Gap yo'q aka, charchamanglar, bayramni yaxshi o'tkazasizlar. Aka sotdikmi? Qaytibdi. Sotildimi? Qaytibdi. Assalomu alaykum, sotildimi? Qaytdi. Yili nechi? 7. Sog' bo'ling, charchamang. Sotildimi? Bo'pti, bo'pti. Qo'yib beraman deyapti. Sotdimi? Sotdingizmi? Qanchadan qaytdi aka? 22. 22dan. Yil necha? 90. Gap yo'q aka, charchamang, sog' bo'ling. 81 mana bu. Aha, mana yil 81 aka. Assalomu alaykum, aka sotdingmi buni? Yo'q. Qanchadan qaytdi aka? Qaytib bo'ldi. Qaytarib prosta tomoshaga. Gap yo'q, charchamang. Aka jentra sotildimi? Yo'q. Qanchadan qaytdi aka? Ha, olib chiqmadingiz, aylanib yuribsiz. Narxni o'qing qanday aka? Ko'rgan yo'q bo'lsa. Ha, ha, gap yo'q aka, charchamanglar, bayramni yaxshi o'tkazinglar. Sotildimi aka, assalomu alaykum. Yo'q, biz tomoshami? Porter, porterga olmoqchi keldik. Ha, porter olmadingizmi? Yo'q, ola olmadik bugun. Ha, narxi qancha dedi aka? 810 12. Ha, 810 12 atrofida. Aka, gap yo'q, charchamanglar. Bayramni yaxshi o'tkazinglar. Xo'p. Qani oldingizmi aka? Qancha oldingiz buni? 8.5 bo'ldi. Mana 8.5 ga Nexia 3 olibdilar mana sariq salonda. Gap yo'q aka, buning probiglari qanday ekan? Arizga naqd 8.5 naqd hisoblanib, VIP-ga 1 yilga 12 ming oldi. Aha, 1 yilga 12 ming olindi, boshi 8.5 ming berildi mana. Tushunarli, tushunarli. Aka, probiglari qanday? Probigi aka 60 ming yurgan hali. Aha. 17 mingga qaytarganmiz. 60 ming yurgan. 60 ming yurgan 17 mingga qaytarilgan, to'g'rimi? Aka, gap yo'q, haloliz bo'lsin. Mana bu tarafni almashgan. Aha. O'rtani almashgan. Ha, o'rtadan bu tomon almashgan. Shuna, yo, gap yo'q, aka, mol aytib aytsam deydik-ku. Bo'ldi. Boshqa ishim aybi yo'q. Suychasi. Motor qilish kerak. Aha, motor qilish kerak. Avtomat korobka. Qarabga almashtirish kerak. Tamom bo'lgan, ha? Balonlar vashi yedirilib ketmagan ekan. Aka, zavoddan chiqaradigan eng zo'r balon bunda, zavoddagi balondan zo'r balon bormi bunda? Yo, to'g'ri, to'g'ri aka. Shu, shunday, shunday. Yana boshqa nimalari bor? Dishdim. Abu svichasi o'ynamayapti. Aka, svichasi bu tomonda o'ynatsa bizlarga, mana, yo, o'ynayapti aka, yo, javob. Nimalari bor? Ha. Nimalari bor? Yana. Qanaqalar bor aka, magnitofon. Aha. Aha. Uchta tirik odam bor. Bitta gazi bor. Aha. Dollar bor, aka, shuna dollarda sug'onamiz. Aha, gap yo'q. Gap yo'q. Sotmoqchimiz-ku, olamiz. Bo'ldi, bo'ldi, aka, dollarda. Ko'chada ham dollar sum qilib berasizmi? Hamma joyda. U taqiqlangan aka, undan so'ng. Yo, mumkin emas. Aka, tirikka borasiz. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Gap yo'q, gap yo'q. Aka, rahmat, sog' bo'linglar, bayramni yaxshi o'tkazinglar, gap yo'q. Lazbigus kanalda chiqadi, ko'rasizlar. Gap yo'q. Aka, bir minut. Sotildimi aka? Sotdingmi buni? Yo'q. Qanchadan qaytdi aka? 4000. U sal qoldi-da, bos ko'tay, gap yo'q. Oyoqqa tegdi. 1 minut. Assalomu alaykum, amaki, sotdingmi buni? Qanchadan qaytdi amaki? Qaytmadimi? Tomoshami? Gap yo'q. Mana har doimgi o'sha gap.
Mana Nexia 2 sotilibdi. Assalomu alaykum aka, qancha sotdik buni? 1 pachkaga, 1 pachkaga. 1 pachkaga sotildi aka. To'rmaychiz? Yil necha aka? 11. Gap yo'q aka. Probek qanday? 1.5 kuruk. Aslida qanday? Gap yo'q aka, charchamanglar. Sog' bo'ling. 1 minut. Assalomu alaykum. Amak sotildimi? Qaytdi, qanchadan? 30. Rahmat, sog' bo'ling. Yil necha? 9. Gap yo'q, charchamang. Aka, yana sotildimi? Gap yo'q, charchamang. 1 minut. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qancha ketdi? 3500. Yil necha? 2006. Gap yo'q. Aka, assalomu alaykum. Sotildimi? Qancha ketdi? 3900. Yil necha? 12. Rahmat aka, charchamang. Probek qanday? 53000. Assalomu alaykum akajon, sotildimi? Video kerak emas, tushunarli. Sotilmabdi ham. Lada, assalomu alaykum. Niva sotildimi? Yo'q. Yili necha? 87. 2. Yili narxi? 5. Gap yo'q, charchamang. Lasetti. O'sha gap. Tog'a telefonda gaplashyapti, xalaqit bermaymiz. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Sotilmabdi, o'sha gap. Assalomu alaykum, sotildimi? Bularga ham o'sha gap. Sotildimi aka? Qancha ketdi? 87. A? Yili necha? 14. Gap yo'q, 87 mingga ketibdi mana. 87 million. Aka, sotdikmi buni? Assalomu alaykum, sotildimi? Qaytdim aka, qanchadan? 8800. Yil necha buni? 16. Gap yo'q aka, charchamanglar. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Qancha ketdi? Uji uspet qilmayapsiz mana so'rashga ham. Aka, sotildimi? Sotildimi? Qaytdim aka? Yo'q. Qanchadan qaytdi? Nimaydi? Yo'q, prosta blogerlarga aka video qilyapsiz. Blogerlarga? Ha. Yil necha buni? Shu moshinada kirib bozor ko'rib chiqib. Aha, bozor narxi qanday aka, bozordi? Bilmayman. Ha, qay aka, charchamang unda. Sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q. Yo'q, sotilmabdi. Akalar, bozor narxi qanday ekan? Narx-navo yaxshimi? Yo'q, qimmatmi? Qimmat bo'lsa qimmat deylar. Arzon, arzon. Gap yo'q aka, rahmat. Sotildimi? Qancha ketdi aka? 22000. Assalomu alaykum. 22000 ketdi. Yili necha aka? 13. Gap yo'q aka, charchamang. Probek qanday? 40da. Gap yo'q, rahmat aka. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Yo'q, sotilmabdi. Sotildimi aka? Qancha ketdi aka? 7400. Yili necha? 20. Gap yo'q, yaxshi kunlaganinglar. 2019 ga 20. Mana Nexia 2 aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Qancha ketdi aka? 8000. Lazbek kanalda chiqasiz aka. 8000 dollar ketdi. Yili necha? 2016. Rahmat. Aka, sotildimi bu? Qancha ketdi aka? 6200. Yili necha? 2015. Rahmat akalar, yaxshi kunlaymaninglar, charchamanglar. Assalomu alaykum aka, sotdikmi buni? Qancha ketdi? 6000 qancha? 6400. Gap yo'q. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Yo'q, qanchadan qaytdi? Nimadir dedi, eshitmadim, uzr lekin. 1 minut. Assalomu alaykum aka, assalomu alaykum. Sotdikmi buni? Ha? Sotildimi? Yo'q. Ha, prosta tomosha qilib. Ha, aka, bozor narx-navosi qanday? Ha, ko'rmadingizmi narx-navoni ham? Ha, ha, aka, gap yo'q. Bayramda yaxshi o'tkazinglar. Bo'pti. Xo'p aka, rahmat. Kamera ushlab turganimizga hamma g'alati bo'lyapti-da. 1 minut aka. Assalomu alaykum aka, sotildimi bu? Qanchadan qaytdi? 5. 5 dan qaytdi. Yili necha? 2009. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, amak sotildimi bu? Qanchadan qaytdi? Sotmaysiz, ha, prosta tomoshaga, gap yo'q, tushundim. Sotildimi aka? O'zingiznikimi? Xo'p aka, mayli, yaxshi kunlaganingiz o'zingizniki bo'lsa. 1 minut. Assalomu alaykum aka, Cobalt sotildimi?
o'sha gap pullarga ham gap yo'q deganida o'sha gap. Xo'p akalarim, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana shu sotilgan, qaytgan mashina narxlarimiz ham mana videorolikimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xo'p akalarim, agar videorolik yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Mana akalarimiz qo'l ko'taryaptilar podpisklarimizdan. Like bosishni unutmaysizlar, kommentariyada izohlaringizni kutib qolamiz. Agar videorolik yoqqan bo'lsa, o'sha like bosasizlarmi yoki kommentariyada izoh qoldirasizlarmi farqi yo'q, nimadir qilib belgi bersanglar, bu birinchi qism videorolik bo'ladi. Ikkinchi qismni o'zimning kanalimga, ya'ni Erdonovich Ochislam bilan nomlangan Erdonovich kanaliga joylayman. Ikkinchi qismini kanalimga o'tib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Xo'p, rahmat akalar. Bayramlar yaxshi o'tkazinglar. Sog' bo'linglar.